Bu sizning oylik maoshingiz. Uni bu yerda sanamang. Uyga borib sanaysiz. Ertaga ishga o'z vaqtida keling. Xo'p bo'ladi xo'jayin. Azizim, men bugun ishchilarimning biriga qo'shimcha $700 berdim. Agar u ertaga qaytarib bersa, men uning hayotini o'zgartiraman. Siz haqiqatan ham o'sha kambag'al ishchi $700 ni qaytaradi deb o'ylaysizmi? U sodiqlik sinovi deb ataladigan ahmoqona narsaga $700 sarflashga tayyor bo'ladi. Lekin men nimadir xarid qilmoqchi bo'lsam o'ylanadi. Yo'q. Rahbar adashib menga $700 berib yuboribdi. To'g'ri, menga ko'p pul kerak. Lekin bu mening pulim emas. Bu pullarni qaytarishim kerak. Menga tegishli bo'lmagan narsani saqlab qolsam, vijdonim qiynaladi. Menga ortiqcha yuk kerak emas. Xonim, rahbar oyligimga adashib $700 qo'shib yuboribdi. Men uni qaytargani keldim. Menga bering. O'zim kelganlarda berib qo'yaman. O'sha ahmoq rostdan ham pulni qaytardimi? Ishongim kelmayapti. Endi bu pullar meniki. Kecha-kechasi ishchi pulni qaytarish uchun uyimizga keldimi? Xonim, rahbar oyligimga adashib $700 qo'shib yuboribdi. Men uni qaytargani keldim. Menga bering. O'zim kelganlarda berib qo'yaman. Hey, men senga gapirdim. Yo'q, hech kim kelmadi. Sen rostdan ham qaytaradi deb o'ylaysanmi?